250 olivka daraxti narxi 31 million so'm. Italiyadan keltirilgan Elix daraxti bonsai shaklida narxi 125 million so'm. Bo'yi 8 metrdan baland, yoshi bo'lsa bizani klimatda 25 yildan oshiq magnolia daraxti narxi 202 million. Italiyadan keltirilgan kamelia daraxti bo'yi 3,5 metr, bu daraximizda 40 million va bunisi bahorda gullaydigani, bunisi bo'lsa kuzda gullaydigani. 49 gektar umumiy maydoni, undan 30 gektarda mana shu ko'rib turgan o'simliklar hammasi yetishtiriladi, showroomlarimiz joylashgan. Bugun biz Flowers Garden showroomiga kelganmiz. O'simliklarimiz, daraxtlarimiz, xullas landshaft uchun kerak bo'ladigan hamma mahsulotlarimiz bor. E'tiborni alohida o'ziga tortadigan mana bu daraximizni qaranglar. Bu daraximiz siren, ko'rinishidan iskustinniga o'xshaydi, lekin bu живой. Har bittasi daraxt sifatida ekilgan va buni bahor bu sirenimizning tepasi juda chiroyli bo'lib gul beradi. Novostroyka chakili, sizlarni novostroykalarni topshirish muddati kelib qoladi-da, lekin sovuq kun bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun sizlarga zo'r variant top qo'ydim. 365 kun bu daraxtlarimizni bemalol eksiyalar bo'ladi. Ya'ni kunni farqi yo'q. Bahor bo'ladimi, yoz bo'ladimi, xohlagan paytingizda bemalol ekib qo'ysangiz bo'ladi. Landshaft dizaynerlar, landshaft bilan shug'ullanadigan akalar, sizlarni Flowers Garden showroomi hamkorligi chaqiradi. Bu yerda ko'rayotganlaringiz, mana shunaqa forma berilgan, ko'rayotganlaringiz, bunaqasiga forma berilganlari, xullas landshaft qilishingiz uchun kerak bo'ladigan mahsulotlarni 100%ini shu showroomimizdan topsangiz bo'ladi. Hozirgi kunda Toshkent shahrida havo juda ifloslanib boryapti-yu, lekin mana mana shu yerda haqiqiy toza havo bor ekan-da, mana keldik, biz showroomga ko'rib chiqdik. Albatta, bizani nomimizdan murojaat qiladigan bo'lsangiz, Flowers Gardenga 10%gacha chegirmalar bor. Keyin ya'ni zo'r tarafi bilasizlarmi nimada? Mana nima daraxt xarid qiladigan bo'lsangiz, Toshkent shahar ichida yetkazib berish xizmatlari bepul. Biz telefon nomerlarini mana shu yerda yozib qoldiramiz, bitta foydali va manfaatli reklama.